Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xivada Yakatuv choyxonasida угловой место joylashgan tayyor binamiz sotuvga chiqdi. Xudo xohlasa, xohlasangiz biznes qilaverasizlar, o'quv markazi yoki bo'lmasam maktabni yoni продуктовый magazin qilasizlarmi, xot-dog, пирожки sotadigan joy qilsangizlar ham bo'ladi. Dafasida yashash sharoitlar qilib turib. Yana sizlarga orientirlarni tushuntiradigan bo'lsak, bunda Yakatuv choyxona, bu yerimizda quruq, bonimizda Xiva kolxozi yo'li, Shukrona bozordan kelaverish, yana ko'rib tursa Damazlar yuriydi bu yerda. Marshrutkadan muammo yo'q. Xudo xohlasa, bu yerimizda Rais Baba choyxonasi yana. Bu yerda yana stomatologiya, Baraka marketlari, yana ajoyib zo'r chiroyli joylar. Xohlasangiz siz ham ishini bizneslarni ochib beraverasiz yana. Aylanib turibdi. Fayzli места lardan sizlarga. Tap tekis asfalt ko'cha, darvozani yan boshida joylashgan. Xudo xohlasa. Ushbu videomizni tayyor biznes здание izlab yurganlar jo'natib qo'yish esdan chiqmasa, yaqindan ko'rsatamiz. Yine aziz obunachilar, ish yerimizda yo'l tushadi. Hozir bu yerda daraxtlar o'sib turibdi. Daraxt olinadigan ishimizdan yo'l tushadi ekan. Yine. Barimiz ham kottejliklar, ko'chalik bo'ladi tushundingizlar yana. Xudo xohlasa, shu угловой место da joylashgan shu binamiz sotiladi. Yine 300 kvadrat metr kadastr hujjatida dedilar. Aziz obunachilar, yine maktab. Yine. Mersem dur. Doğrumuzda maktab, maktab bolalari yana yuribdi. Xudo xohlasa пирожки, xot-dog aytganimizdek, мороженое sotasizlarmi, bemalol biznesni aylantiraverasizlar. Yani daftar ruchka sotasizlarmi? Xohlasangizlar barimizda yana eshik qoldirilgan turar joy binosi. Общий turar joy binosi, oilaviy biznes bosaverasizlar. Bu yerda uyimizga kiraverish, bon do'kon. Yana ishora ustak ustidan chiqarib qo'ysangizlar, ajoyib biznesni aylantirsangiz bo'ladi narvon tenda. Yana qizil chiziqingiz ishidan bo'ladi yana. Barimiz salma, salmani bonida yana. Bunda beton ketgan yana qizilingiz bo'ladi. Xo'p, yonbosh tarafdan ko'rsatamiz. Yonbosh tarafimiz ham yana ko'chalik. Shuni yurak ko'rsatsangiz, yana katta panoramli ayna joylari qoldirilgan, ko'rib tursa, kamdan kam bunday quriladi. Ikkinchi etajimiz zal. Mehmonlar, do'stlar, og'aynilar kelgan vaqtda katta zalingiz bo'ladi. Juda katta. Hozir ichallarni ko'rsatamiz. Oxiridan ko'ringlar videomizni. Birinchi etajimiz ham katta zal bo'ladi. Endi xohlovchilar bo'lsa, ichallarni перегородка larni bo'laverasizlar. O'zingizga ma'qul kelgan dizaynda planlarni bo'laverasizlar. Mana qizil chiziqni aytamiz, qurilishni. Berimiz 13,5 metr. Eldingiz, shundisini. Arka tarafidan 21,5 metr. Endi sal ko'si bor qizilni o'zini. Lekin qurilish ana 280-290 kvadrat metr atrofida qurilgan. Podushkalatib, ichine armatur tashlab ishladik dedilar. Aziz obunachilar, shiferlaringiz ham bitgan yana. Planlashtiraverasizlar yana. Aziz obunachilar, keling. Yine birimiz magazinga kiraverish bo'ladi. Ayna joylar qoldirilgan, ko'rib tursa 100% pishgan ruj. Примещение joylaringiz kolonnalarga egratib qo'yilgan yana. Armatur tashlab, mustahkam etib, plitadan bosilgan ikki etaj ham. Ko'rib tursa, yana kengina ayaklardan chiqib turibdi. Elektromontaj simlar ham mis simdan montaj bo'lgan. Bu yerda televizor uchun ham antenna kabellar tashlangan, hurmatli obunachilar. Mis simdan eng zo'rini montaj qildirdik dedilar. 2 kilometr endi o'zlaringiz faraz etinglar, ekonometr bilan umuman. Kelib bemalol ustida tekshirib xarid qilaverasizlar shundan. Berimiz razmerini aytamiz do'konimizni. 11.62 enine juda katta lekin. 6.10 balandligi 3.27 3.30 hisobidan balandligi. Yana ikki dona katta panorama maydoningiz bor. Bu yerdan xohlasangizda зимний variant etib ustiga qo'yib, пирожки, xot-dog yosh maktab bolalarini pishirib sotaverasizlar yana tayyor. Daftar ruchka aytganimizni ko'raverasizlar. O'quv markaz planlashtirasizlar. Bu yerimiz uyimizga kiraverish yana. O'shadan bir ish qo'yib berasizlar, banda endi joy foydalansangizlar ham bo'ladi. Yoki bo'lmasam o'quv markazi ko'raverasizlar yana. Xo'p, o'ng tarafdan ko'rsatamiz, keling. Xo'p, bu yerimiz yana ko'cha tarafdan kiraverish eshik joyi qoldirilgan yana главный dan. Bu yerdan damir eshik qo'yasizlardan kiraverish qilasizlar. Kir yerimiz xoll, katta davlan yana. Qaranglar, Xolos bo'lsa, перегородка dan bo'laverasizlar. Yana xohlagan dizayningizni. Bu yerimiz размер ini aytamiz, hurmatli obunachilar. Juda katta ko'rib tursa, ekranni bir chetini yo'qolib ketdim o'xshaydi. 12.64. Orqamdan ham uzun ekan bu. 12.64 589 yine. Panoramli ayna joylaringiz yine ikki dona ko'raverasiz, elektromontajlari bitgan. Bu yerda televizor asabon antenna kabellari tashlangan yine. Xo'p. Bu yerimiz спальный. Yine спальный ni ko'rsatib beramiz. Спальный mizni ko'rinishi, спальный mizni размер ini aytamiz. Спальный mizni размер i 4.30 ga 4.30 ga, hurmatli obunachilar, enini 4.42, yine antenna kabellari tashlangan. Ajoyib. Keling. Bu yerimiz ikkinchi etajga chiqaverish ziynalari qo'yilgan. Ko'rib tursa, bu yerimiz санузел. Yine санузел ham konditsioner to'rovlari, elektromontajlari bitgan, xudo xohlasa. Yine 1.68 eni, uzunisini 274. Yanımızda кухня miz yine. Кухня miz kengina, ko'rib tursa, ajoyib. Maksimal montaj bo'lgan 4.30ga 4.30ga 4.43 yine. Bu yerda gaz to'ralari kelgan yana полностью gaz bor dedilar. Deshanda краник lari, учётчик lari bor. Konditsioner to'rasi tashlangan кухня sina. Imanda yana mesh simdan montaj bo'lgan simlari bor va antenna kabel ham kelgan. Yana barimizda arkasining bog'chasi bor shuning va котельный xonasi bor отдельный. Ichanda котельный xonasi bor, birga o'sib berasiz. Yana котельный xonamizni eni 245 ekan eni bu yerimizni. Hemen desa shunda 579, 580. Котельный ning ichi shunda 3,5 metr bor примерно. Yana keling. Ha, hurmatli obunachilar, ishoni bir ko'z berasiz. Ishida yana elektromontaj simlarini aytib o'tacakman. Свет, avtomat joylaringiz. Bu yerda do'stlar, konditsioner uchun ham отдельный mis simlari tashlangan. Отдельный свет, avtomat joylari konditsioner uchun ham. И tok montajlari uchun ham отдельный har qanaqa avtomat joylari mo'ljallanib montaj qilingan. Umuman, nima deydi? Эконом etilmagan simdan. Zina joylari ham enli quyilgan, keng, mo'l. Yana Xudo xohlasa bir turar joy etib yashasangiz ham menimcha yomon emas, dum keng. Salkam 300 kvadrat metrga qurilish bo'lgan. Hurmatli obunachilar, hozir o'zingiz bilasizlar, kottejlar 150 120 kvadrat metr qurilishi osti bo'ladi. Bu ikki barobar katta. Yana zinadan chiqqanimizdan katta eshikning koridorimiz bo'ladi. O'ng qo'limizdan ko'rsatamiz. Кухня mizni usti bo'ladi. Bu yerimiz спальный yana. Спальный miz ham xuddi shunday размер da, adashmasak. Avon 4.30 ga enini 4.44, antenna kabellaringiz bor. Konditsioner uchun har xonamizda simlar tashlangan, elektrosimlar. Bu yerimiz ham xuddi shunday размер da. Birinchi etajning размер ida bir. Xo'p, bu yerimiz katta bir спальный miz bo'ladi yana. Спальный lar kattaligini qaranglar. Ajoyib. 576 ga спальный miz. Yana 610 qaranglar. Bu yerda konditsioner uchun simlar tashlangan. Aytdik, bu yerimiz garderob joyingiz. Xohlagan mebellarga ikkalasi sig'adi, xudo xohlasa. Yana o'shani chiroyli mebelni yasatib bersangizlar, garderob joyingiz, kiyimlarni qo'yaverasizlar bu yerda. Bu yerimiz yana antenna kabeli. Ikki dona antenna kabel kelgan. Birisi internet uchun, adashmasam. Ava, internet kabel, birisi quloqlashtiraverasizlar yana. Lekin katta katta спальный lar bor. Hozir balandligini ham aytamiz. Bu yerimizni размер i 573 573 a, bundaysi 610, xuddi shunday. Yana konditsioner uchun simlar kelgan, katta panoramli oynangiz bor. Banda televizor uchun yana tashlangan garderob joyingiz bu yerimiz. Shkafni yasatib berasiz mebelni shu стена miz bilan tekizlatib. Yomon emas. Balandligini aytaman. 3.43. Salkam 3,5 metr balandligi ikkinchi etajniki. Aziz obunachilar, gap yo'q lekin. Королевский bir joy aytsangizdan yashaydi zo'r. Yana kenggina xonalari. Bu yerimiz ham xuddi shunday birinchi etajning spalnisi bilan bir ekan. 444 yana 427 yana televizor uchun simlari tashalgan. Keling. Bag'imiz katta, zalimiz yana. Zalga qaranglar, ikkinchi etajni. Bu yerimizda umuman quyosh tushmaydi. Do'stlar, og'aynilar, qarindoshlar kelgan vaqtda hammasini girdasiga tushadi yana. Полный sig'adi. Bemalol kutib oladigan katta zalingiz bu yana. Menimcha 50 odamdan ziyod sig'dirar bu yere. Dum keng lekin yana. Qarang. Juda katta. Xo'p, 12.62 uzunisini enini 589, balandligi 355. Aytdim-ku, 3 metrdan 3 metr 350 plus minusi bilan hisoblaring. 350. Berimiz 355 chiqdi. Yana. Примещение joylaringiz, kolonlar egar quyilgan, pastdan chiqqan bu полностью shu. To'g'ri fundamentdan. Yana berimiz ham quyilgan ekan deysan. Kolonlar egar ajoyib. Ichini armatur tashlab ishladik dedilar. Mustahkam etib. Hurmatli obunachilar, yerimiz endi emin desam европейский aynalar bor hozir, yatqina ochiladigan. Ko'pincha restoranlarda, kafelarda qo'yib yuribdilar bunday aynalarni. Xohlasangiz siz ham shu yatqina ochiladigan ayna qo'ysangiz bo'ladi. Xudo xohlasa, uyimizni egasi shunga palonlashtirib qo'yilgan ekan bu katta ayna joyimiz. Lekin европейский deb, чётко deb planlarni, remontlarni taxlab bersangizlar dum zo'r bo'ladi. Ishonaman, keng mo'l yana, baland ekan, baland. Gipsokardondan potoloklarni chiroyli figura etsangiz ham места yetarli, 3,5 metr planlashtiraverasizlar. Do'stlar, здания miz zudlik bilan sotiladi. Ekran ostida прямой ega nomeri yozilib turgan haqdan kelishiladi. Video boshida aytganimizdek, xohlasangizlar yana maktabning yoni tayyor biznes здания. Xot-dog, пирожки va sotib oilaviy biznes etib o'tirsangizlar ham bo'ladi. Yo'q, xohlovchilar bo'lsa, aramizda baribir stomatologlar bor, klinika aytaman deydiganlar bor. Xohlasangiz klinika etib bersangiz ham bo'ladi yana. Katta здания, klinika ham zo'r, baland potolok, konditsioner uchun ham masalan yana sifatli misimlardan zo'tilgan, montajlar ham ekonom etilmagan. Klinika ham zo'r место, угловой место planlashtirasiz, asfalt ko'changiz. Ko'chalar ham keng. Yine ishori ochib beramiz deb turadi ishorni yo'lni. Yo'l ochilsa o'zingiz bilasizlar, угловой место dum chiroyli ko'rinadi. Ko'raverasizlar. Ishi dush sotiladi, 100% pishankaruch aytdik, shiferi bitgan, aytdik, ikki etaj ham plitadi, ko'rdingizlar. Ekranda yozilib turgan narxdan kelishiladi. Прямой ega nomeri. Xohlagan biznesingizni bosaverasizlar. Aytilishi bo'laveradi, sotib olinadigan narx boshqa, hurmatli obunachilar. Variantlarni ham o'zlaridan bilib olasizlar. Mashina bor yerda yetmagan turar, ekrandagi nomerga aloqa chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, kelgan klientimizga maksimal darajada qaytib kelishib beramiz deb turib uyga kelsam. Planlashtiraverasizlar. Do'stlar, kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, layklarni kutib qolamiz. Xudo xohlasa ushbu videomizni Xivadan klinika ochaman deb yurgan yurtdoshlarimizga, stomatologiya ochaman deb yurgan doktor og'aynilarimizga, qarindosh tug'anlar bo'lsa, tayyor katta hovuz quraman deb niyatda yurganlar bo'lsa aramizda, ham biznes qilaman deb yurganlar bo'lsa, yana videoni jo'natib qo'yaverasizlar. Tayyor здания malakasini ishlab biznesni aylantiraverasizlar, Xudo xohlasa. Asa do'stlar, keyingi video обзор larda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.